Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Inson savdosi, zamon balosi. Amerika Irondagi vaziyatni qanday tahlil qilmoqda? Urush qachon tugaydi? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz yana huzuringizda. Qo'shma Shtatlar nazarida 23 davlat inson savdosiga qarshi xalqaro kurashga o'z hissasini qo'shmayapti. Xususan Livan, Liviya, Venesuela, Jazoir, Turkmaniston, Yaman, Birma, Kuba, Eritreya, Eron, Kongo Demokratik Respublikasi, Kuvayt, Shimoliy Koreya, Mavritaniya, Saudiya Arabistoni, Sudan va Zimbabve. Bu jamiyatlarda odam savdosi keng tarqalgan va hukumatlar bu masala bilan jiddiy shug'ullanmayapti. Davlatlar odam savdosiga qarshi qonunlar qabul qilmoqda, lekin samarasiz. Bu qora biznes kun sayin kengayib bormoqda. Odamlarni internetda laqillatish oson deydi masalani o'rganib chiqqan ekspertlar. Jinoyatchilar bundan foydalanmoqda. Qo'shma Shtatlar bunday hisobotlarni har yili chiqaradi. Maqsad bu borada mufassal ma'lumotlar to'plash, xalqaro hamkorlikni oshirish va inson savdosiga ko'z yumayotgan hukumatlarni ogohlikka chorlash. Mavjud qonunlarni amalga oshirish, jinoyatchi to'dalar ketiga tushib, ularning adolat oldida javob berishini ta'minlash kerak. Odamlarni bu guruhlar changaliga olib borayotgan sabablar haqida o'ylash kerak. Odam savdogarlarini tutib, jazoga tortish bobida ancha sust harakat qilinmoqda. Demak, qonunlar kuchli emas. O'tgan 10 yil mobaynida juda ko'p mamlakatlarda zarur qonunlar qabul qilindi, lekin samara bermayapti. Ularni ishga solish kerak. Zarur bo'lsa, kuchaytirish kerak. Aks holda vaziyat og'irlashaveradi, dedi davlat kotibasi Hillary Clinton. Kongress Davlat departamentidan inson savdosiga qarshi xalqaro kurash yuzasidan hisobot berib turishni talab qiladi. Loqayd davlatlarni jazolash ko'zda tutilgan. Masalan, Birma, Kuba, Eron, Shimoliy Koreya va Zimbabve. Shuningdek, Kuvayt va Saudiya Arabistoni ham odam savdosi katta muammo ekanini tan olmaydi. Afrika davlatlari, qolaversa Livan, Turkmaniston va Venesuelada ham shunday. Kongress qo'llaydigan jazo shuki, bu hukumatlarga moliyaviy yordam qirqiladi, hamkorlik cheklanadi. Odam savdosi, zamonaviy qulchilik chegara tanlamaydi. Shunday ekan, hamma teng kurashish lozim, dedi Hillary Clinton. Bu hisobotdan maqsad davlatlarni majburiy mehnat, xotin-qizlar va bolalar ekspluatatsiyasiga qarshi birgalikda kurashishga undash, muammo ildiziga bolta urish, hamkorlik talab qiladi, dedi AQSh davlat kotibasi. O'zbekiston o'tgan yillar ichida odam savdosiga nisbatan qat'iy choralar ko'ra boshlagan. Bu borada o'z xalqaro majburiyatlarini ado etishga urinmoqda. Lekin kurashni yanada oshirish kerak. O'zbekistonlik erkaklar Rossiya va Qozog'istonda qurilish sohasi, paxta, tamaki dalalarida ishlatiladi. Xotin-qizlar fohishalikka majburlanadi. Ular yolg'on va'dalar bilan birlashgan Arab amirligi, Hindiston, Qozog'iston, Rossiya, Turkiya, Tailand, Isroil, Malayziya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Xitoy va Indoneziyaga olib borilib, jinsiy savdo qurboniga aylanadi, deyiladi bu hujjatda. O'zbekistondagi yana bir muammo bu bolalarning kuzda majburan paxta dalalarida ishlatilishidir. Respublikada bolalarni ekspluatatsiya qilish man etilgan, ammo amalda bu davom etmoqda. O'zbekiston Amerika, shuningdek, bu davlatning butun Markaziy Osiyo bilan aloqalari, bugungi rishtalar, ular ortidagi omillarni saytimiz amerikaovozi.com'da yaqindan yoritib boramiz. U yerda ko'plab tahliliy maqolalar, suhbatlar va lavhalar bilan tanishasiz. Fikr va mulohazalaringizni ham kutib qolamiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Saytimizga O'zbekistonda to'siqlar qo'yilgan, shu bois sizga muqobil adreslar taklif etamiz. Shulardan biri yangilik.com. Unda siz Sifon degan programmadan foydalanasiz. Bu saytimizga kirishning oson va xavfsiz yo'li.